Oğullarım bilan o'sha oshxonada bitta joyda narsa tayyorlamayman. Boshqa alohida oshxona qurib, ham hammom tualet ham alohida qilmoqchiman. Men pulni olib ustalarga gaplashib keling. Biz ham alohida yashaylik. Men oshxona o'z qolib turdim. Bola, tinchlikmi? Ne usta chaqirding? Oshxona quryapman. Kerak bo'lsa ham tan devor qolaman. Bo'ldi, aralashavermanglar hammanglar men hayotimga. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima qotib o'tdi bizning uyimizda? Mahmudga ko'kni tushirib bering deb bitta xokaxon olib kelib. Buyurdilar, shuni qo'yamiz. Amaki, menimcha siz adashingiz, mana bizda o'zi ko'kni bor. Bitta uyga bitta ko'kni yetadi. O'zim rozi qilib sizga ketkazib yuboraman, yuring. Kam tuzumisan? Assalomu alaykum. Chaqirdingizmi, aka? Ha, nima qotsan? Nima u ustalarni chaqirib qo'ydi, nima qotsan? Alohida oshxona ro'zg'orni bo'lay qilmoqchiman, aka. Nimaga bo'lay qilmoqchisan? Ukam, men tushunmayapman seni. Nima senga og'irlik qo'yapti? Topganimiz o'rtada bo'lsa, hamma narsamiz bitta onaning qorniga sig'gan, endi nima bitta uyga sig'a olmaymizmi, ukam? Yo, xotinlik shunchalik shirin bo'ldimi? Okay, aralashavermanglar men hayotimga. Bo'ldi, iltimos, meni tinch qo'yinglar. Nima chetga chiqarib yuborayotganim yo'q. Ukam, onam o'lgan bo'lganlarda ham mayli edi. Tirik paytlarda shu ishni qilsammi, ukam? Ukam, shu narsani yaxshi bilib qo'ygan, ertaga xotining kerak bo'lsa tashlab ketadi. Lekin jigarlaring topa olmaysan, ukam. Jigarlarni o'z tug'ib beradigan o'jiq yo'q. Onam hayot bo'lsa ham, adam hayot emaslar. Adam ruhlarini tirqilatding sen.